ProArt taqdim etadi. So'z navbati Iskandar akaga. Rahmat, rahmat bo'ldi qinglar, eshitinglaring hammalaring. 1-2 dekabr kunlari hammamiz bojalar shouga tashinga boramiz, aytib qo'y. Hammalaring sochlaringizni bir xil qilib bir cho'zib qilasizlar. Ha, bilaman. 50% kulguli kuldiray ekan, 50% ashila aytay ekan, xabarim bor. Aytib qo'yay, mendan birorta besuraq tashinga poyezga biletadigan bo'lsang, hammani oldi aytayapman. Oyoqlaringizni orqam bilan osib qo'yaman, tushundingizlarmi? Qancha deb baqirib kulsak bo'ladimi? Yo'q, bo'qimiz. Hammamiz tartib bilan balkonda ko'ramiz. Tushundingizmi? Qara ketdi. Ma'lumot uchun telefon 177-33-35, qo'shimcha ma'lumot www.proart.uz saytida. Konsertimizga marhamat.